Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Bu video orqali sizlarga impulsli ta'minlash manbayini tuzatishda kondensatorlarni to'g'ri razryadlashni ko'rsatib beraman. Mana shu texnikalar ham abadiy emas, bir kun kelib buziladi. Vaqti-vaqti bilan xizmat ko'rsatib turish kerak. Servis markazlarida, televizor ustaxonalarida ta'minlashdan avval kondensatorlarni qanday razryad qilishni ustalarimiz bilishadi. Bu video esa boshlovchilarimiz uchun foydali bo'ladi. Agar siz 220 volt kuchlanish tarmog'ida ishlovchi impulsli ta'minlash manbayini mustaqil ravishda ta'mirlamoqchi bo'lsangiz, korpusni ochgandan so'ng siz tok urishdan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Ya'ni elektroshok ta'siriga tushib qolmaslik uchun katta gabaritdagi mana bunday kondensatorlarimizni razryad qilib olishingiz kerak bo'ladi. Ko'pchiligimiz impulsli ta'minlash manbalarini ochib ko'rganmiz. Kuchlanishini o'lchab ko'ramiz, qayerda kuchlanish bor, qayerga kuchlanish yetib kelmayapti, zanjirni qaysi uchastkasida muammo ekanligini qidirib ko'rganmiz. Siz ta'minlash manbayini tarmoqdan ustangiz ham bu katta gabaritdagi kondensatorlarimiz zaryadni o'zida bir necha muddat, ya'ni bir necha minut yoki hattoki bir necha kungacha ham zaryadni saqlab qolishi mumkin. Bunda kuchlanishimiz kondensatorning sig'imiga qarab har xil yig'ib boraveradi, toki 0 voltdan 310 voltgacha bo'lishi mumkin. Bu esa bu zaryad yetarlicha kuchli hisoblanadi. Ta'minlash manbayi o'ch holatda bo'lsa ham, agar siz adashib bu kondensatorlarga agar barmog'ingizni tekis ko'radigan bo'lsangiz, unda tok uradi. Ko'rib turganlaringiz, menda televizor ta'minlash manbayi modeli E161-600M699BB. Bu ikkita kondensatorlarim silovoy, ya'ni kuch kondensatorlar deyiladi. Ta'minlash manbayini kirish qismida joylashgan bo'ladi. Kuchlanishni tekislash uchun xizmat qiladi. Nominal kattaligi esa 450 volt 680 mikrofarad. Boshqa ta'minlash manbalarida ham xuddi shunaqa kondensator bo'ladi. Kuchlanishi o'zgarmaydi, 450 volt bo'ladi. Mana yana ikkinchi ta'minlash manbayini, impulsli ta'minlash manbayini ko'rishlaring mumkin. Bunda ham kuchlanishi 450 volt ekan, sig'imi esa 47 mikrofarad. Bunda ham kirish qismida joylashgan. Mana bu yerda ekan kirishi. Mana filtrlardan o'tib turib, tekislovchi filtrimizga kelyapti kuchlanishimiz. Kondensatorni razryadlash uchun uni chiqishlariga, ya'ni elektrodlariga rezistiv yuklama ulash orqali bajariladi. Bunda kondensatorda yig'ilgan energiya issiqlik energiyasiga aylantirib tarqatib yuboriladi. Biz ko'pchiligimiz ko'p uchratamiz, ko'p ko'rganmiz kondensatorlarni atvertka yordamida razryadlaganini. Bu juda ham xavfli. Bunday qilish to'g'ri kelmaydi, chunki elektrodlarni bir-biriga qisqa tutashtirganimizda bu yerda kuchli uchqun chiqadi. Bu esa kondensatorni o'ziga ham xavf tug'diradi. Ayrim kondensatorlar otib yuborishi ham mumkin, agar sig'imi juda ham katta bo'ladigan bo'lsa. Yoki kuchli qisqa tutashuv natijasida zanjirda boshqa elementlar kuyib qolishi mumkin. Bundan tashqari o'zimizga ham yoqimsiz, ya'ni kuchli uchqun chiqadi. Endi to'g'ri razryadlashni ko'rib chiqaylik. Sizlarga yaxshiroq ko'rinish uchun men kamerani yana ham yaqinlashtirib, shu ta'minlash manbayini o'zini yaqinlashtirib olaman. Kondensatorni razryadlashni ko'rib chiqish uchun biz kuchlanish tarmog'iga ta'minlash manbayimizni ulab ko'ramiz. 220 volt tarmoqqa ulayapman. Televizorimizni knopkasini yozib yoqib ko'ramiz. Kondensator zaryadlanib olish uchun bir necha sekund kutamiz. Buning uchun 3-4 sekund kutadigan bo'lsak, kondensatorlarimiz to'liq zaryadlanib oladi. Endi biz kuchlanish tarmog'idan uzadigan bo'lsak ham kondensatorlarimiz o'zida zaryadni saqlab qolgan bo'ladi. Multimetr yordamida qanchalik zaryad olganini tekshirib ko'rishimiz mumkin. Buning uchun multimetrimizni DC, ya'ni o'zgarmas kuchlanishni o'lchash rejimiga qo'yib olaman. Eng katta diapazoniga 1000 volt diapazoniga qo'yib oldim. Yana shuni yodda tutish kerakki, kondensatorlarimiz qutbli kondensator hisoblanadi. Elektrodlardan bittasi ko'rib turgan masalan plus yozib qo'ygan, bittasiga minus yozib qo'ygan. Shuning uchun multimetrda o'lchashda ham plus cho'pimizni faqat plusimizga tekkizishimiz kerak. Ya'ni kuchlanishni o'lchab ko'ramiz, qancha zaryad borligini. 230 volt ekan. Agar kutadigan bo'lsa, o'zining zaryadini sekin-sekin yo'qotishda boshlaydi. 229. Ikkinchi kondensatorimizni tekshirib ko'ramiz. 228. Yana biroz kutadigan bo'lsa, 227, 26 bo'lib, sekin 1 voltdan pastlashni boshlaydi. Bu kondensatorda sig'imiga bog'liq, ya'ni zaryadni qanchalik darajada saqlab turishi. Biz razryadlash uchun oddiy cho'g'lama lampadan, ya'ni bu rezistiv yuklama hisoblanadi. Cho'g'lama lampadan foydalanamiz. Bunda kichkina lampa bo'lishi kerak. Quvvati 15 vattlik. Kuchlanishi esa 220-230 volt, borinki 250 voltlik bo'lishi mumkin. Patron tarafiga bitta, mana bu joyiga bitta elektrod payka qo'yamiz. O'rtasiga ham yana bitta elektrod payka qo'yamiz. Hozir
sizlere göstereceğim. Yani mana bu şekilde biz tayyorlab olishimiz kerak. Mana bu joyini izolentalab yani izolyatsiya qilishimiz kerak metal qismini çünkü ta'minlash manbamizni yoki birorta joyiga tegib turib qisqa tutashuv sodir bo'lmasligi uchun. Hozir men bu lampochkamizni kondensatorimizga tekizib ko'raman razryadlash uchun. Buning uchun o'tkazgichlarning bittasini kondensatorimizning musbat qutbiga, ikkinchi elektrodimizni esa kondensatorni manfiy qutbiga tekizib ulab ko'raman. Bunda kondensatorimizda yig'ilgan zaryad, ya'ni issiqligini, ya'ni yorug'lik energiyasiga aylanib ketadi. Lampochkamiz bir marta yonib turib, keyin so'nib qoladi. Hozir uzlang ko'rishlaring mumkin. Yondi. Yana bir marta tekizib ko'rish kerak, yana yig'ilgan yo'q, qolmadi. Ikkala kondensatorlarimiz ham bitta zanjirda turgani uchun bittasini razryad qilishimiz bilan ikkinchisi ham razryadlanib ketadi. Kondensatorimiz razryadlanib bo'ldi. Endi bemalol ushlab ko'rish mumkin. Multimetr yordamida yana bir marta kuchlanishini o'zining ko'rishlaymiz mumkin. Mana 0 volt. İkincisi ham 0 volt. Bemalol bu kondensatorlarimizni ushlab ko'rish mumkin. Ta'minlashdi. Endi xavfsiz bo'ldi. Kondensatorlarni razryadlashda agar sizda bunaqa lampochka yo'q bo'ladigan bo'lsa, mana bunda eski mana sovetskiy menda rezistor turibdi. Shu rezistor orqali ham razryadlash mumkin. Bunda 1 kOhm yoki quvvati 1 vattdan kam bo'lmagan rezistor ikkala mana bu elektrodlarga, ya'ni chiqishlariga o'tkazgich paket qilib olish mumkin. Ya'ni mana bu shaklda tayyorlab olishlari mumkin. Yani xuddi bu pinset singari ushlab turib foydalanish mumkin. Ya'ni kondensatorga tekizib turib razryadlab olish mumkin. Kondensatorga tekizgandan keyin bir 2-3 sekund ushlab turilsa, o'zidagi zaryad, ya'ni issiqlik energiyasiga aylanib, rezistor orqali issiqlik energiyasiga aylanib ketadi. Hozir men bu yerda mana bu joyni izolyatsiya qilganim yo'q. Albatta siz bunaqa tayyorlaydigan bo'lsangiz termosatga kiydirib yuborish kerak yoki boshqa usul bilan izolyatsiya qilib ko'rish kerak. Sizlarga ko'rinib turish uchun hozir izolyatsiya qilganim yo'q. Yoki bo'lmasa mana rezistorni o'zidan ham foydalanish mumkin. Ya'ni kondensatorni elektrodlariga rezistorni chiqishlarini moslab bukib olinadi. Bunda mana bu yerdan ushlamagan xavfsizlik uchun rezistorni o'zidan ushlamagan ma'qul. Pinset yoki birorta qisqich yordamida olib kelib turib 2-3 sekund ushlab turilsa, kondensatorimiz razryadlanib ketadi. Rezistordan foydalanganda biroz rezistor qizishi mumkin, ya'ni issiqlik energiyasiga aylanib ketadi energiyamiz. Bunda rezistorda nominali qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, kondensatorimiz shuncha tez razryadlanib ketadi. Endi bu rezistorimizda nominaliga va sig'imimizda kattaligiga bog'liq. Shuni e'tibor berish kerakki, kichkina quvvatdagi rezistor olib bo'lmaydi. Bu 2 vatlik. Mana bunisi esa 1 vatlik. Shundan kichkina bo'lmasligi kerak. Agar biz bundan kichkina rezistordan foydalanadigan bo'lsak, rezistorimiz kuyib ketishi mumkin. Mana kondensatorlarni qanday qilib to'g'ri razryadlashni ko'rib oldik. Qiziqtirgan savollaring bo'lsa, izohda qoldirishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.